Navoiyda ishchini beton plita bosib qoldi. Mazkur hodisa bugun soat 8 da Navoiy viloyati Karmana tumani dehqon mahalla fuqarolar yig'inida sodir bo'lgan. Favqulodda vaziyatlar vazirligining xabar berishicha olib borilayotgan qurilish obyektida ishchi xodimning ustiga beton plita qulagan. Buning oqibatida fuqaro beton ostida qolib ketgan. Voqeaga guvoh bo'lganlar darhol qutqaruv xizmatiga xabar bergan. Olingan xabar asosida viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi yong'in qutqaruv otryadi qutqaruvchilari zudlik bilan yetib borib, qisqa vaqt ichida beton plita ostida qolgan quruvchini chiqarib olishgan. Oyog'idan jarohatlangan fuqaroga birinchi yordam ko'rsatilib, Karmana tumani tibbiyot birlashmasiga yuborilgan. Favqulodda vaziyatlar vazirligi barcha fuqarolardan qurilish obyektlarida xavfsizlik qoidalarga rioya etilishini so'ragan. Erdo'g'on Yevropa xavfsizlik hamkorlik tashkilotining Minsk guruhini Qorabog'ni Ozarbayjonga berishga chaqirdi. Turkiya prezidenti Rajab Toyib Erdo'g'on Yevropa xavfsizlik hamkorlik tashkilotining Qorabog' bo'yicha Minsk guruhi Armaniston bosib olgan yerlarni Ozarbayjonga qaytarish bo'yicha harakatni boshlash kerakligini aytdi. Minsk guruhi hali ham bu jarayonni cho'zmoqda. Agar masalani hal qilishni istasangiz, yechimni cho'zish bilan emas, yechimning o'zi bilan shug'ullanish kerak. Nahotki bitta muammoni 30 yil yechish mumkin. Minsk guruhi muzokaralarni yakunlab bosib olingan yerlarni egalariga qaytarishi kerak. Bu 10 yillarga cho'ziladigan ish emas, lekin ular yerlarni berishmadi. Bu nimaga olib keldi? Mana bunday vaziyatga, dedi Erdo'g'on. Turkiya Tog'li Qorabog' mojarosi Ozarbayjonni qat'iy qo'llab-quvvatlab kelmoqda. Erdo'g'on avval ham Minsk guruhi e'tiborsizlikda ayblagan edi. AQSh, Rossiya va Fransiya qariyb 30 yil mobaynida bu muammoni e'tiborsiz qoldirib kelganini inobatga olsak, ular o't ochishni to'xtatish yo'llarini izlashda ishtirok etishlariga yo'l qo'yib bo'lmaydi, degan Erdo'g'on. Uf, tinchlik faqat arman bosqinchilari Tog'li Qorabog'ni tark etgandagina o'rnatilishini aytib o'tgan. Jeenbekov yana murojaat yo'lladi. U xorg'in va galstuksiz ko'rinish bergan. Qirg'iziston Respublikasi prezidenti Sooronbay Jeenbekov 14-oktyabr kuni Qirg'iziston xalqiga bosh vazir lavozimiga tayinlashni qonuniylashtirish to'g'risida murojaat qildi. Unda Jeenbekovni xorg'in, toliqqan va galstuksiz ko'rish mumkin. Biz kecha Jo'qorg'i Kengashning yangi spikerini sayladik. Endi parlament to'liq ishlay oladi. Parlamentga Sadir Japarovni bosh vazir lavozimiga tasdiqlash masalasini barcha qonunchilik talablariga rioya qilgan holda ko'rib chiqishni taklif qildim. Jo'qorg'i Kengashning qarorlari qonun normalariga zid ravishda qabul qilinganligi sababli parlamentga qaytarildi. Mamlakatdagi vaziyatni barqarorlashtirish va yangi bosh vazirni boshqa davlatlar tomonidan tan olinishi uchun barcha qarorlar qonuniy bo'lishi va bosh vazir nomzodi qat'iy qonunchilikda tasdiqlanishi muhimdir. Umid qilamanki, parlament bosh vazir atrofidagi bu jarayonga chek qo'yadi, deydi prezident. Putin Rossiyaning navbatdagi koronavirus vaksinasi ro'yxatdan o'tganini e'lon qildi. Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin koronavirusga qarshi ikkinchi mahalliy vaksinani ro'yxatdan o'tkazilgani va tez orada uchinchi vaksina ro'yxatdan o'tkazilishini e'lon qildi. Men Novosibirskdagi Vektor markazi bugun koronavirusga qarshi Epivaksaron nomli ikkinchi vaksinani ro'yxatdan o'tkazgani haqida yoqimli yangilikni yetkazmoqchiman, deydi davlat rahbari hukumat a'zolari bilan o'tgan yig'ilishda. Prezident koronavirusga qarshi Rossiya vaksinalarini ishlab chiqarishni va ularni mamlakat ichida yetkazib berishni rivojlantirish muhimligini ta'kidladi. Joriy yilning iyul oyida Vektor markazi Rossiya Federatsiyasi Sog'liqni saqlash vazirligidan ko'ngillilar uchun vaksinalarning klinik sinovlarini o'tkazish uchun ruxsat oldi. 30-sentyabrda vaksina rasmiy ravishda patent olgan. Vektor vaksinasi uning tarkibida virus parchalari, sintetik peptid antigenlari borligi bilan ajralib turadi. Vaksina asosan koronavirusga qarshi immunitetni paydo qiladi va immunitetning rivojlanishiga yordam beradi. Eslatib o'tamiz, joriy yilning 11-avgust kuni Rossiyaning birinchi koronavirus vaksinasi Sputnik 5 ro'yxatdan o'tkazilgan edi. Shahrisabzda Telegram guruhiga pornografik videolar tashlagan maktab o'quvchilariga chora ko'rildi. Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumanida onlayn o'quv jarayoni olib boriladigan Telegram guruhiga pornografik mazmundagi video va foto tashlagan o'quvchilar aniqlandi. Ma'lum qilinishicha, Shahrisabz tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli maktab o'qituvchisi tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i nomiga ariza bilan murojaat etgan. Unda qayd etilishicha, o'qituvchiga o'ziga tegishli bo'lgan telefon apparatidan o'quvchilarni o'qitish maqsadida Telegram messenjerida alohida guruh ochgan. Ushbu guruhda o'quvchilarga kunlik dars vazifalarini berib, onlayn o'quv jarayonini olib borgan.
Biroq 5-sentyabr kuni guruhga ulangan telefon raqamidan turli pornografik video va foto materiallar tashlangan. Holat yuzasidan surishtiruv ishlari olib borilganida tumanning Oqoltin mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi fuqaro ushbu guruhda jiyani bir necha oy oldin uning qo'l telefoni apparatidan foydalanib o'qiganligi, shundan so'ng telefonida ushbu guruh saqlanib qolganligi va haqiqatdan ham pornografik mazmundagi videolavha hamda fotosuratlarni tashlaganligi ma'lum bo'ldi. Bundan tashqari onlayn tarzda o'qib kelayotgan o'quvchilar hamda o'qib kelayotgan o'quvchilar ham guruhga turli xil pornografik video va foto materiallar tashlagani aniqlandi. Mazkur holat yuzasidan ayni ishni sodir etgan fuqarolarga nisbatan to'plangan hujjatlar ma'muriy ishlar bo'yicha Shahrisabz tuman sudiga yuborilib, tegishli choralar ko'rildi. Avvalroq Telegramda kanal ochib, qizlarning telefon raqami va pornografik materiallar tarqatgan Toshkentda yashovchi shaxsga va Andijonlik o'quvchiga chora ko'rilgani xabar qilingandi. Davlat soliq qo'mitasi raisining xodimini haqorat qilgan audiosi tarqaldi. Kutubiyev ovoz o'ziniki ekanini tan oldi. Ijtimoiy tarmoqlarda Davlat soliq qo'mitasi raisi Sherzod Kutubiyevning soliq organi xodimi bilan telefon orqali muloqot yozib olingan audio yozuvi tarqalmoqda. Unda Davlat soliq qo'mitasi raisi tadbirkorga ortiqcha to'langan qo'shimcha qiymat solig'i summasi o'z vaqtida qaytarilmagan, uning hisob raqamini yopib qo'yilganidan g'azablanib, xodimni haqorat qiladi. Davlat soliq qo'mitasi raisi mazkur holat bo'yicha bayonot berib, ushbu ovozli yozuv haqiqatan ham unga tegishli ekanini, ayni vaqtda uning haqoratlari yozilgan audio va kuni kecha rahbarlarning haqoratdan yiroq bo'lishi kerakligi aytilgan intervyusi montaj qilib tarqatilmoqda. Kutubiyev o'z murojaatida xatti-harakatlari aytgan fikrlarni rad etayotganini o'zi ham tan olgan. Men rahbar shaxs og'ir vaziyatlarda ham vazminlik bilan harakat qilish lozimligi to'g'risidagi fikrimda qat'iy turaman va yuqoridagi holatda o'zim shu fikrga qarshi harakat qilganimni tan olaman. Yuzaga kelgan vaziyatda mas'uliyatni his qilgan holda men yuqoridagi xodim bilan alohida suhbatlashdim va biz birgalikda yoqimsiz hodisaga to'liq barham berdik. Lekin bu meni mas'uliyatdan forig' qilmaydi. Videoning tarqalishi borasida quyidagilarni aytib o'tmoqchiman. Hech kimga sir emaski, soliq tizimida islohotlar boshlangan. Shu bilan birga juda ko'p muammolar yig'ilib qolgan. Afsus bilan aytish kerakki, haligacha ayrim holatlarda tadbirkorlarga nisbatan sog'in sigir sifatida qarab, ularning hisobidan o'z xizmat vazifalarini, eng yomoni ayrim hollarda esa shaxsiy manfaatlarini ko'zlayotgan shaxslar uchrab turibdi. Yuqoridagi videoda aynan shunday holatlar muhokama qilingan edi. Birinchi holatda tadbirkorga ortiqcha to'langan qo'shimcha qiymat solig'i summasi o'z vaqtida qaytarilmagani, ikkinchi holatda asossiz ravishda hisob raqami band qilinib, undagi mablag'lar undirilmoqchi bo'lgan. Masaladan yaqindan xabardor bo'lganlar yaxshi bilishadiki, xodimlarning bunday mas'uliyatsiz xatti-harakatlari videoda aytib o'tilgan ikkala tashkilotning ham faoliyati to'xtatilishi kabi jiddiy oqibatlarga olib kelgan edi. Hozirda ushbu korxonalarning faoliyati to'liq qayta tiklanishiga erishildi. Afsuski, bugungi kunda bu kabi masalalarni hal etishda shaxsan mening aralashuvim talab etilmoqda, deydi Kutubiyev. Davlat soliq qo'mitasi raisining ta'kidlashicha, yaqin kelajakda soliq organlari tomonidan tadbirkorlar faoliyatiga qasddan yoki tasodifan aralashuv imkoniyatini butunlay yo'qqa chiqaradigan yangi tizimni ishlab chiqish ustida ish olib borilmoqda. Bu haqida so'z ochar ekan Kutubiyev, bu yangiliklar kimgadir yoqishi, kimlargadir yoqmasligini aytib o'tdi. Eslatib o'tamiz, Sherzod Kutubiyev joriy yilning 13 may kuni Davlat soliq qo'mitasi raisi lavozimini egallagan. Bungacha u prezident maslahatchisi lavozimida faoliyat yuritgan. Shavkat Mirziyoyevning yana bir muhim qarori qabul qilindi. O'simliklar karantini bo'yicha davlat xizmati faoliyatini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qarori qabul qilindi. Qarorga muvofiq quyidagilar tashkil etiladi. O'simliklar karantini davlat inspeksiya tizimidagi o'simliklar karantini ilmiy markazi negizida o'simliklar karantini ilmiy tadqiqot markazi Toshkent davlat agrar universitetining Termiz, Nukus va Samarqand filialida hamda Andijon qishloq xo'jaligi va agrotexnikalar institutida markazning zamonaviy laboratoriyalarga ega bo'lgan mintaqaviy filiallari. Markaz va mintaqaviy filiallarning asosiy vazifalaridan biri respublika hududida katta iqtisodiy zarar keltirishi mumkin bo'lgan zararli organizmlarning fitosanitar xavf tahlilini o'tkazish va ular kirib kelishining oldini olishga qaratilgan ilmiy asoslangan fitosanitar choralar ishlab chiqish hisoblanadi. 2021 yil 1 yanvardan xususiy sektor tomonidan tashkil etilgan akkreditatsiyadan o'tgan karantin laboratoriyalari tomonidan eksportga yuklanayotgan meva-sabzavot mahsulotlariga va boshqa materiallarga xulosa berishga
ruxsat beriladi. 2021 yil 1-apreldan respublika hududiga xorijiy mamlakatlardan mahsulotlarni olib kirgan transport vositalari yuk xonalarini karantin nazoratidan o'tkazish va detektor xizmat itlaridan foydalanish hamda zarur hollarda fumigatsiya qilish tizimi joriy qilinadi. 2020 yil 1-noyabrdan o'z hududida aniqlangan zararli organizmlar hamda fitosanitar dala nazoratini o'tkazish to'g'risida inspeksiyaga ixtiyoriy murojaat qilgan va ularning oqibatlarini bartaraf etgan shaxslar ma'muriy javobgarlikdan ozod qilinadi. 2021-2022 o'quv yilidan boshlab Toshkent davlat agrar universitetining Nukus filialida o'simliklar va qishloq xo'jaligi mahsulotlari karantini ta'lim yo'nalishi bo'yicha barcha qishloq xo'jaligiga ixtisoslashgan professional ta'lim muassasalarida o'simliklar himoyasi laboranti va o'simliklar himoyasi va karantini agronomi kabi mutaxassisliklar bo'yicha kadrlar tayyorlash yo'lga qo'yiladi. 2020 yil 1-dekabrga qadar EFITOUS avtomatlashtirilgan axborot tizimi bazasida daladan eksportgacha bo'lgan zanjirni qamrab oluvchi tizim yaratiladi.